Bo'ldi, o'zim aloqaga chiqaman. Ravshan, tuzukmisan? Yaxshimisan, o'rtoq? O'rtoq, uzr, qo'lim toza etdi. San nima qilyapsan o'zi bu yerda? Maktablarda ja 5 larga o'qib cho'tka yurarding, katta odam bo'laman deb. Oxiri cherikda qorovul bo'lib ishlayapsan. Shu o'rtoq, rizq nasibamizdan terib yuribman. O'zing nima qilib yuribsan? Shu desang, kelinga moshina olib beryotgandim. Shunga sekin cherikka keldim. Sani ham qimmatli vaqtingni olib qo'ymay, shu yerdaman, gaplashamiz. E, mardikor. Shu desangiz, kelingizga olib bermoqchi edim. Bir do'rimda maza qilib haydasin. Sizlarda рассрочка ga ham bormi? Ajoyib tanlov: 30% boshlang'ich to'lovdan boshlab 60 oygacha foizsiz bo'lib to'lashga xarid qilish imkoniyati bor bizda. Agar naqd to'lovda amalga oshirsangiz, 40 million chegirmada 174 million 900 ga xarid qilish imkoniyati ham bor. Menga moshina juda yoqdi, lekin to'lovga sal qiynalyapman-da. Agar iloji bo'lsa, xo'jayiningiz bilan bitta gaplashib ko'ring. Boshlang'ich to'lov 25 fozli qilib bera olmasmikin? Shahzoda, tinchlik, nima chaqirdingiz? Mijozimiz Tiggo 2 ga boshlang'ich to'lovda 25% qilib berishimizni so'rayotgandilar. Bo'ldi, unda 25% qilib urib beringda. Keyin beriladigan bonuslarimizni ham qilib beringlar hammasini. O'rtoq, gaplashamiz. Xo'p. Bu odam kim bo'ladi? Bilaman, Chery avtosaloni boshlig'i bo'ladilar. O'rtoqlar, Denovda joylashgan Cherry avtosalonimizga agar man nomdan kelsanglar, xudo xohlasa, sizlar uchun yana zo'r bonuslarimiz bor. Videoni like bosib tarqatib qo'yish esdan chiqmasin. Rahmat.